2 233 mingdan soati. 2 233 mingdan to'qqiztasi, qadrli obunachilar. To'qqizta qo'chqori. Bu mono go'ng yo'q ichida. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bilal Uz kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan do'stimiz Doniyorjonni ana shu sutga to'ygan barra qo'zilarini video qilamiz, xudo xohlasa. Bugun Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Doniyorbek. Rahmat, o'zi yaxshimi? Deyaptimi ishlar? Charchamasdan rahmat, Xudoga shukur. Obunachilar, assalomu alaykum. Juma ayyomlar muborak bo'lsin hammalaringga. O'zingizga ham muborak Qo'zilarimizni bo'lsin. ko'rsating. Pullar juda arzon. Pullar 4 arzon. dona. 4 dona. Bittasi qo'chqor, uchtasi urg'ochi. Uchtasi urg'ochi. Aha. Hammasi sutga to'ygan, ha, xudo To'ygan, xohlasa. ha, unadan ajragan. Ha, yeb ichishlarini ham ko'rib turibsizlar, Yeb-ichishlari ham yaxshi. zo'r. Ko'rib turibsizlar, oyoq qo'llari ham yaxshi. Bir xil. Uzun, bir xil, ha. Bir ko'ra. Bir ko'ra. Oldin ko'rsa. Oldin do'stlar. Sifatlari ham chiroyli. Xo'sh, qadrli obunachilar, hozir ikki partiya qo'yib video qilamiz, yo uch partiya. 3 partiya qo'yamiz. Bitta sotilgan, 21 dona sotilganini video qilamiz. Uni ham ko'rsatamiz. Ha, uni ham ko'rsatamiz. Keyin mana ularni masalan birinchi partiyamizga puli yengillardan. Yengilidan boshladik. Hamma puli qimmatini qo'yadi-yu. Ha, Biz puli yengilidan qo'yaylikchi bir. bo'ldi. Ha, nima bo'lar ekan? Nechi pul deyapsiz endi bularni, Buni ha? pulini bo'ladiganini aytaymi? Ha, Buni puli bir joyga olishsin 1 million 900 dan доставка qilib beramiz. 1 million 900 dan, qo'chqori ham ichida. Qo'chqori ham ichida. Bonus. Bonus 1 million To'liq bizga 900 dan. ketaveradi. Manzillarimiz Namangan viloyati Namangan tumani Tepa-Qo'rg'on qishlog'i, o'sha оптом chilar qishlog'i, qadrli obunachilar. Buni доставка si qayergacha endi? Доставка si Samarqandgacha. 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 Vodiy bo'ylab Vodiy Toshkent bo'ylab Samarqandgacha. Samarqand. Qadrli obunachilar, qo'ylarimiz sal sho'xroq bir joyda turmayapti. Доставка dan muammo yo'q, xudo xohlasa. Yo'q. Bo'ldi. 1 million 900 dan bir joyga bo'lsa, ozgina xayrni ham qilib berasiz, a? Endi xayrlarni qilib beramiz, Bilolbek. Keyin buni beylar qo'ralar qilyapsiz-da, qo'ralar. Mana yangi qo'ralarimiz. Yangi qo'ralar tushyapti. Hali Tushyapti. Remontda mana засидка larni qilib. Ha, mana ko'ryapsizlar, Hali qadrli ustalar obunachilar. ham shayda, usta ham charchab ketib Usta o'tiribdilar. ham mana, Ha, usta ham o'tiribdilar. Qo'rani bitirish bilan bandlar Bu mana. qo'ramiz manzilimiz o'sha rost bo'ldi ham deyavringda. Bo'ldi. O'sha Farg'ona, Andijon, Marg'ilon Beshkapa svetoforidan burilgandan keyin Sho'rqishloq, Gulduruq, keyin Tepaqo'rg'on kiradi. Kiraverishda mana shu qo'ralarimiz. Mana shu qo'ramiz, xudo xohlasa. Beshkapan svetofordan chapga buriladi. Andijon, Farg'ona, Marg'ilon. Mana kelishaveradi. Kelib turibdi mana sekin-sekin. To'g'ri, mana. Доставка larimiz ham bor. Qadrli obunachilar, mana shu yerga uzun qilib qo'ra qilyapmiz. Sheyda mana shu yerda ham menga joy ajratilgan, xudo xohlasa, men ham bitirishim kerak. Qo'ylar assortiment qilamiz bu yerda, xudo xohlasa. Endi sotilgan variantini ham ko'r. Mana, qadrli obunachilar, sotilgan varianti bir joyga ketdi, xudo xohlasa. Bu ukamizniki, bu ukamizni tanisalar ham Assalomu kerak. alaykum, подписчик akalar. Akalar, tanisalar ham kerak. Bu ham internetda portlatayotgan ukalarimizdan. Ha, Bular nechi pulga ketdi endi, jiyan? Bular Toshkentga bir joyga 21 tasi 2 million 800 ming so'mdan sotildi. 2 million 800 ming so'mdan bir joyga, ha, xudo xohlasa. Mana, ko'ryapsizlar, qadrli obunachilar. Zo'r. Eti boshlari ham yaxshi, har taraflama. Oyoq qo'li ham uzun, unaqa kalta emas. Barra qo'zini yirigi. Mana ko'rib turibsizlar, qadrli obunachilar. 2 million 800 dan доставщик imiz biror soatlarda olib chiqib ketadi, xudo xohlasa. 20 bittasi bo'libdi bir joyga. Ukamizda qo'ylar doim bor. Nomerda aytib o'taman endi. Ha, 93lik 93lik 943 943 44 46. 44 46 ga telefon qilaverasizlar, ha? 20 24 soat, 25 soatdan telefon qilishaveradi. Telefon qilishaveradi, bo'ldi. Mana ko'ryapsizlar, mana bunaqa tozalardan mana shu ukamizda doim bo'ladi. Hozir ham bor. Hozir qo'ramizga olib kelib, mana shu yerda sotdi. Endi bag'ini qolgani uyda, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar. Mana kelar klientlarimiz ham, xudo xohlasa, mana Andijon nomerida kelishib turishibdi. Kelaverasizlar mana shu tomondan. Farg'ona, Andijon, Marg'ilon Beshkapadan burilishdi. To'qqiztasi bir joyga 2 million 200 mingdan qilishyapti. Endi puliga Puliga yarasha. To'rtta kattasi, beshta kichinasi, to'qqiztasi. Ber akaga. To'g'risi, ber barakasini. Bering. Yangi qo'ramiz, Bor savdo. baraka. Quloqqa qo'yib yuboraman. Pulimni olib qoling. Ey, odam gapini olib bermaysanmi? Hali biz ko'rmadik. Kaltaga olasan deb Doniyor. 50 mingdan qo'shib Hattochi beradilar. hali nimaga borganim ham yo'q. Aytyapman. Bu 50 mingdan qo'shib bering pensiya. Men aytaman. Juda yaxshi qilib qo'ydim. Juda yaxshi qilib qo'ydim, to'g'risida. Chunki bu hali bozorni ko'rib qaytayotgan bo'lganimda. To'g'ri gap, ay yo'q, haqiqatdan mana shu bolaniki olsam. 2200 mingdan bir joyga. Va'dasi Baho qilishyapti. 23 ta. Olmaydilar undan. Olmaydi. Vallahi. Savdo yomon ketyapti. Men qarang, U bu olmaydilar. 20 million 25 mingga bersang oldilar. Yo'q. Qara, ha de, xola sot, xola uylaringga olib kirib baq. 20 million 100 ming. Savdo qizib 75 ketdi. ming hammasiga qo'shib beringlar. 20 million 100 ming pul Unaqa beringlar. bo'lgan. Yo'q, o'z baland bo'lyapti. Qadrli obunachilar, to'p qissasi. Savdo o'ta qizg'in yangi qo'ramizda. 2 million 225 ko'paytiramiz. Ming so'm shu bola abid qilib olsin. Ha, ustiga 75 ming so'm. Bo'ldi, baraka. Doniyor ko'tini og'ir qilma uka. Ko'tini og'irg'am yo'q man. 23 dan. Ko'tingga to'g'rayapman, to'g'risi. Yo'q, hozir siz aytganga yetib ham qoldi shekilli. Yo'q, ha, 23 Anjali tog'alarimizga. Unda unaqa bo'lmaydi. Bo'ldi, barakasini bersin. Uji pishib qoldi, Doniyor kaltak. Juda ko'p yeveradi absurd. Like bosib boslar mana jetlariga. Qo'ydi baxт.